Bu she'rni albatta mehribon dadajoningizga yuborib qo'ying. Ko'zingizni olib qochmang, jonim dadam. Aylanayin yig'layotgan ko'zingizda. Ko'z yoshlari ko'z selidek oqayotgan sajdagohim, rozimisiz qizingizdan? Qizim deya ming bor o'lib, ming tirilib, qayg'u alam qo'nim topgan yuzingizdan ko'z yoshlari ko'z selidek oqayotgan sajdagohim, rozimisiz qizingizdan? Aytmasamda iymanib bir bor, mehrim qalbda saqlab yuraman. Endi aytay, eshiting ming bor: dada, sizni yaxshi ko'raman. G'amlar ichra sabri sinmagan, huzur halovat nima bilmagan, bizni, faqat bizni o'ylagan dadajon, men sizni yaxshi ko'raman. Boringizga shukur. Dadajon.